Ota, o'zingizni taklifingiz bilan mana kalla pocha ham qo'yildi. Lekin aytib qo'y, bu ovqat juda kuchli ovqat. Bu ovqatda agar uylangan erkaklar yesa, xotini butun umr duo qilib o'tadi. Ha, yo'q. Agar uylanmaganlari yesa, davlenasini o'ynatib yuborishi ham mumkin. Demak, bo'ydoqlarni o'zi bilan o'zi ovora qilib qo'yarkan. Aylalay, aylalay. Bu tayyor shumi, shunday yeymizmi? Yo'q, hozir tayyorni olib kelaman, boy ota. Tezlashtir. Tashqari. Halo, sho'pirimga berib yurmagin. Nimaga? U xotini bilan yaqinda ajrashgan, keyin menga qiyin bo'lib qoladi. Ha, yo'q. Tezlashtir, aylanay, aylanay. Juda chiroyli. Tayyor O, holati. tagida no'xatlari bilan. Va ustiga qalampirlar sepib. O, kalla pochcha, Dumbalar. kalla pochcha bo'pti-da. Ha, dumbalar maydalar. O, qazilari ham bor ekan. Oh. Bo'ldi, ket, to'r, birov qarab tursa ovqatlanolmayman. Ha, bo'ldi. Bitta qoshiq kerakmi, boy ota? Men qo'lda solaman. Nima qarab turibsan? Ozgina go'shtdan ber. Senga mumkin emas deyapman. Aka, bulyondan ichay. O'chir ovozingni, sen o'zi roldan ichsang ham ish ko'rsatib qo'yasan. Buni bulyondan ichib olsang, keyin yurasan Peterda aylanib kechasi bilan orxideya ispasolon qayoqda deb. Bo'pti, mana yetimchaga ozgina bulyondan quyib beringlar. Faqat ungacha yotib tur, yot. Yot dedim. Yot yana. Mening yotganim shu. Hamma ras bulyonidan ichibsan a? Mana unga boshqa bulyon bermanglar, ish ko'rsatadi endi.